qarzga bermas emish. O'rgildim senga o'xshagan olibtalarda. Oqibat yo'q. Olib ketay demaydi man buni. 515 emish. Assalomu alaykum. Ha, Karim aka. Obbo. Yana ichyaptiyu ha. Ha, quloq tom bitganmi deyman ha? Tohirjon yaxshimisiz? Shoshib turuvdim sen. Uzr. Yaxshi keling, yaxshi keling aka. Oqibat, oqibat qayerda aka? Obbo, chatoq bo'ldi-ku ha. Beshni bering. Ishlaringiz yaxshimi? Rahmat. Ko'rganga ko'rib turib, ko'rmaganga olib qanaqa qarab ketyapsiz? Mani tushunmayapti deb o'ylayapsiz, ha? Shoshib turuvdim. Qayerga shoshayapsiz, aka? Shoshganlar qaytib kelmayapti. Kayf qilish kerak, aka. Pul bering. Yana ich uchun so'rayapsizmi? Aka. Ichamanmi? Ichmaymanmi? Sizga nima qiziqi bor, aka? Men pulingizni qaytarib beraman. Uzr, Tohirjon, pulim yo'q edi. Kap-kata odam yonida pul olib yursa bo'lmaydimi, aka? Yo'q, bo'lsa berardim. Menga qarang. Ishonmayapsizmi? Ha? Menga qarang, yo'q. Nima qilyapsiz? Muallim, muallimni hurmatingiz joyiga qo'ysam, menga nima unaqa hurmatsizlik qilyapsiz? Uchastka emas. O'zingiz bossing. O'zim bossam, menga qarang. Chiqazasizmi yo'qmi? Hozir jag'lim chiqsa bo'ldi. Tushunaman. Yorib tashlayman. Ey, unaqa qilmang. Oqibat, oqibat yomon bo'ladi, aka. Tohirjon, iltimos sizdan. O, muallim. Odamda qarayapti. Tarbiya, tarbiya, qanaqa tarbiya beryapsiz siz bolalarga sizga? Uni oqibatsiz bo'ldi. Yo, unaqa qilmang, jon uka. Odamda qarayapti, sharmanda qilmang. Yo, odamlar. Iltimos. Yonda pul olib yuring. Katta odam, aka yonda pul olib yurish kerak. Uzr. Odamlarda oqibat yo'qolib ketyapti o'zingiz. Ochig'i bu illat odamzodning xulq-atvoriga, ma'naviyatiga, qolaversa sog'ligiga jiddiy putur yetkazishini hayotning o'zi allaqachon isbotlab bo'lgan. Shishadagi tilsiz og'u necha-necha oilalarni yemirib, qanchadan-qancha taqdirlarni yomon tomonga aylantirgani, kimlarnidir muqarrar halokatga eltgani ham bor gap. Bugungi ko'rsatuvimiz mavzusi ham ichkilikbozlikning salbiy oqibatlari haqida. Zamon, zamon, bizni zamon. Ichasiz. Qachon shu ichkilikni tashlaysiz dada? Yana ichdingizmi dadasi? Jonimga tegib ketdingiz-ku dadasi, a? Yo, menga qarang. Qachongacha qo'ni-qo'shnilar oldida sharmandamizni chiqarasiz, a? A, bo'yga yetgan qizingiz bor-ku, uyalmaysizmi? A, uyalmaysizmi? Menga qara. Ichsam o'zimni pulimga ichyapman. Eshitdingmi? Yo, sendan pul so'radim, a? Topqir. Erini er qiladigan ham xotin, qora er qiladigan ham xotin. Onajon, siqilmang. Dadamni birinchi marta ko'rib turganingiz yo'q-ku. Voy dod. Bir kuni dadamga ham insof kirib qolar. Qachon? Siqilmang, yuring ona. Yuring, mam. Siqilmang, onajon. Yaxshi bo'ladi hammasi. Har bir inson mana shu maydimi, sharobdimi, aroqni ichar ekan, uning ta'sir ostida bir nafaqat bir o'ziga ta'sir qiladi, balki uning atrofidagi insonlarga ham ta'sir qiladi. Mana oddiy misol, agar bir inson o'zi ichsa, uni farzandlari, qo'ni-qo'shnilar atrofida, ahli xonadoni, misol turmush o'rtog'i, qarindoshlar, ota-onasi, qo'ni-qo'shnilar atrofida uni noqulay ahvolga keltiradi, xijolat bo'ladi. Mana shu farzand ham ko'chaga chiqqanda shu qo'ni-qo'shnilar, do'stlarning oldida otasi ichuvchi ekan, buni otasi deb bir yomon tamg'aga misol bo'ladi. Birinchi oyligimdan sizga bitta narsa olganman. Mo'g'ora bo'lib nima qilardingiz? Ko'rinchi sizga yoqdi. Juda ham chiroyli ekan. Agar ruxsat bersangiz taqib qo'ysam. Arizaxon, shu hafta onajonimni Slankiga sovchilikka jo'natmoqchiman. Ha, o'rtoq tuzumisan? Ha, sog'liqlaring yaxshimi? Iya, dadammi? Dadammi? Ey, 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 nima qilyapsizlar? Kop-katta odamga ham to'satadimi? O'tmang bu yoqdan. Uyalmaysizmi kichkina bolalar bilan o'ynab yurganda?
Mahalla ko'y nima deydi? Ma'lum masxara qilyapti ular. Ay, ichib olganingizdan-ku shuna bo'ladi dada, nima qilsin? Chiqarib yo'q, yurishdi. Kiring, sizga ehtiyot bo'lib kiring. Oyi. Dadam suv ichilani oldi deya ham ichib kelib, uyatga qo'ymasmikanlar? Yo'q, bolam. Ular endi shunaqa kunda ham ichib kelsa. Yo'q. Xavotir olma. Ichmaydi. Ona! Dadamni bu xurmacha qiliqlariga boshqa chida olmayman. Ko'chadagi bolalar bilan quvlashmacha o'ynab yuribdi. Uyatingiz bormi dada? Uyatni o'ldirdingiz-ku. Menga qara. Menga uyat piyat to'g'risi gapirmagan, eshitdingmi? Xohlasam ichaman. Xohlasam. Xohlasam nima qilasiz? Urasizmi? Sen menga aql o'rgatyapsanmi? O'zim o'g'lim menga aql o'rgatyapsanmi? Jon dada, jon dada, suv o'zingiz bosing, chiqing dadasi. Kiring, ichkariga. Menga aql o'rgataman deydi. Kerak bo'ldi haqida gapiradigan bo'lsak, buni 3 ta bosqichda farqlanadi. Birinchi, ikkinchi, uchinchi deydi. Birinchi bosqichi asosan o'sha nevrosimon belgilar deydi. Ya'ni o'sha astenik holatlar bilan holsizlik, xuddi bir o'sha mavzuni ochsa agar kayfiyati ko'tarinki, o'sha mavzuni agar yopilsa, masalan deylik, tug'ilgan kun, bu bormaysan desa, qanaqadir g'azabkorlik, ya'ni shu nevrosimik belgilar bilan namoyon bo'ladigan bosqich bo'ladi. Keyinchalik bunga ikkinchi bosqichda qarang, narkomanik bosqich deydi. Bu o'zi nomi bilan aytib turibdiki, narkotik, ya'ni narkomanlik darajasiga chiqaryapti ichkilikbozlikka. Nimaga? Chunki unda nafaqat ruh, balkim jismoniy qaramlik rivojlanadi. Ya'ni tana qaram. Shuning uchun ham biz bilamizki, endi qabul qilmasa, hamma yoqi og'rigan, qaqshagan, titrabdi. Nafaqat ruhiyatni qamrab oldi bu spirtli ichimlik, balkim tanani ham qamrab oldi. Endi agar organizmga kirmasa, tana ber deydi. A bermasa tanaga bu shunchalik o'sha psixoaktiv vositaga, ya'ni spirtli ichimlikka organizm qaram bo'lib qolgan bo'ladi. Shuning oqibatida metabolizm, ya'ni organizmni ishlashi uchun, shu yurak ishlashi uchun, nafas olish uchun, bosh ishlashi uchun, aql ishlashi uchun shu modda kerak bo'lib qoladi. Shunchalik qaram bo'lib qoladi. Shuning uchun buni jismoniy qaramlik deydi. Hayron bo'ladi, voy, ota-onasini hurmat qilardi, so'kyapti yoki bolasi qorni och, lekin bolasini qorni ochiga yoki kiyimi yo'qligiga qaramasdan ichkilikka chiqib ketibdi, borib ichibdi deydi. Nimaga? Chunki bu shaxs sifatida ma'naviy qadriyatlar, o'sha bizni iyerarxiya deydi, ya'ni o'sha bir qoniqish yoki ma'naviy jihatdan piramidamiz bor-da, eng qoniqish hissini eng masalan tepasida nimani turgan bo'lsa, shunga ahamiyat beramiz birinchi navbatda. Ana bu yerda shu iyerarxiya, bu o'sha piramida buzilish boshlanadi. Shuning uchun ham bemorlar chidolmaganligidan, o'sha jismoniy qaramlik belgisidan, ruhiy qaramlik belgisi hisobiga ham shaxsni mana shu o'zgarib borishiga, dahlashib borishiga, xudbinlashib borishiga sababchi bo'ladigan ikkinchi bosqich hisoblanadi. Yaxshimisiz, singlim? Assalomu alaykum. Yaxshi yuribsizmi? Shu mahallada yashaysizmi? Shu mahallada yashayman. Menga shu mahallada yashaydigan Tohir akaning uyi kerak edi. Ha, Tohir aroqxo'rni uyini so'rayapsizmi? Voy, aroqxo'rmi? Ha, u kishi g'irt aroqxo'r-ku. Mahallada hamma taniydi. Ichib olib ko'chalarda dumalab yotadi. Hamma ustidan kuladi. Tinchlikmi? Ha, yo'q, bir ishimiz bor edi-da, bir bermayman. Yaxshilikcha ber. Bermayman. Buni qizim sepiga olib qo'yganman, bermayman. Sen aytsa, yaxshilikcha berasan. Bermayman. Bo'lmasam o'ldiraman seni, pajaringga lanat. O'ldirsang ham bermayman, bermayman. Berasan. Bermayman. Yo'q. Pajaringga lanat. Bermayman, bermayman. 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 Pajaringga lanat. Dermiyman. Qana qo'rqasiz.
Beresan bir misin mi? Vermeyim ben, Kana kovatasız. Uğuz kız izi sepini yap sotun içez mi kana kovatasız? Nargiza xon, siz bizdan xafa bo'lmang. Opamni o'ziga yarasha obro'-e'tibori bor. Bizni obro'yimizga to'g'ri kelmaydi. Siz yaxshi qizdirsiz. Lekin masalani boshqa tomonlari ham bor. Gapni londasi, jiyanimni tinch qo'ying. Baribir sizning hayotingiz o'xshamaydi. Ko'ningiz to'q bo'lsin. Shu bugundan boshlab jiyaningiz bilan munosabatlarimizni tugatib hisoblang. Ha, bo'lmasa men turay. Rahmat. Rahmat. Bizni to'g'ri tushunganingiz uchun ham rahmat. Ichkilikbozlik bu qizlarning ham o'g'il bolalarning ham kelajakdagi tarbiyasiga katta ta'sir ko'rsatadi. Agarki birovni uyiga borsa, albatta birinchi bo'lib uni ota-onasi qanday insonlar ekan deb surishtiradi. Mana shu sovchilikka kelishyaptimi? Falonchining qizi yoki otasi qanaqa ta'limoti, ya'ni qayerda ishlashi, xulq-odobi e'tibor beriladi. Agar uni otasi yoki onasi asosan otaga e'tibor beriladi, ichmaydimi, yomon yo'llarda yurmaydimi? Birinchi navbatda mana shu qizni kelajagiga ta'sir qiladigan omillardan biri. Agar ota ichuvchi yoki mana shunaqa yomon xulq egasi bo'lsa, insonlar o'ylaydiki, albatta deydi, buni ta'sir farzandlarga ham urgan. Ertaga bu qizni kelin qilsam, oilada yana shunda avlodi menda ko'payib qolishi mumkin deb turib, birinchi navbatda shu narsalardan insonlar voz kechadi. Ayniqsa shu o'smir yoshida bolalarni tarbiyalayotgan davrida nafaqat ota-ona yoki otasi ichkilik yoki narkomaniya bilan bog'liq, balki o'sha hozir siz aytganingizdek, o'sha yerda ko'p janjal bo'lishi, noto'liq oilalarda va o'shaning uchun aytadiku, o'sha bola o'sha uyda nimani ko'rsa shuni qiladi deydi. Ya'ni o'sha yerdagi jarayonlar o'sha o'smirga qattiq ta'sir qilganidan xuddi bir mehr ololmayotgandir. Xuddi bir ularga bular kerak emasdir. Xuddi bu bola shu meni deb shular janjal qilayotgandek bir noto'g'ri fikrlarga borib qolishi mumkin. Undan tashqari ota-ona har doim bolaga o'zini bolasiga ideal hisoblanadi. Ya'ni ota shunaqa bo'lish kerak ekan. Demak, masalan, onasini urishyaptimi? Demak, ota onasini urishga yoki urishga yoki urishishga yoki so'kishga, demak, mumkin ekan degan tushuncha paydo bo'ladi. Yoki ona otani hurmat qilmayaptimi? Demak, o'sha shu qizi yoki boshqa bolasi shu mumkin degan. Ya'ni chunki ota-ona eng asosiy ideali bolalarniki hisoblanadi. Undan tashqari shu o'smir yoshida bolalar shaxs sifatida shakllana boshlaydi. Ya'ni o'zini meniga ega bo'lishi shakllanayotgan payt bo'ladi. O'zini meniga ega bo'layotgan shakllanayotgan paytida bular o'sha hozirgi atrof muhitmi, kim bilan yurishi, o'qishi, kim bilan muloqot qilishi, oilada nima bo'layotgani hammasi bu shaxs shakllanayotganga ta'sir qiladi. Bu, demak, bu holatlarni ko'rgan shu bugundan boshlab jiyaningiz bilan munosabatlarimizni tugatib hisoblang. Ha, bo'lmasa men turay. Rahmat. Rahmat. Bizni to'g'ri tushunganingiz uchun ham rahmat. Ichkilikbozlik bu qizlarning ham o'g'il bolalarning ham kelajakdagi tarbiyasiga katta ta'sir ko'rsatadi. Agarki birovni uyiga borsa, albatta birinchi bo'lib uni ota-onasi qanday insonlar ekan deb surishtiradi. Mana shu sovchilikka kelishyaptimi? Falonchining qizi yoki otasi qanaqa
ta'limoti yoki qayerda ishlashi xulq odobi e'tibor beriladi. Agar uni otasi yoki onasi asosan otaga e'tibor beriladi, ichmaydimi, yomon yo'llarda yurmaydimi? Birinchi navbatda mana shu qizni kelajagiga ta'sir qiladigan omillardan biri. Agar ota ichuvchi yoki mana shunaqa yomon xulq egasi bo'lsa, insonlar o'ylaydiki, albatta deydi, buni ta'sir farzandlarga ham urgan. Ertaga bu qizni kelin qilsam, oilada yana shunda avlodi menda ko'payib qolishi mumkin deb turib, birinchi navbatda shu narsalardan insonlar voz kechadi. Ayniqsa shu o'smir yoshida bolalarni tarbiyalayotgan davrida nafaqat ota-ona yoki otasi ichkilik yoki narkomaniya bilan bog'liq, balki o'sha hozir siz aytganingizdek, o'sha yerda ko'p janjal bo'lishi, noto'liq oilalarda va o'shaning uchun aytadiku, o'sha bola o'sha uyda nimani ko'rsa shuni qiladi deydi. Ya'ni o'sha yerdagi jarayonlar o'sha o'smirga qattiq ta'sir qilganidan xuddi bir mehr olmayotgandir. Xuddi bir ularga bular kerak emasdir. Xuddi bu bola shu meni deb shular janjal qilayotgandek bir noto'g'ri fikrlarga borib qolishi mumkin. Undan tashqari ota-ona har doim bolaga o'zini bolasiga ideal hisoblanadi. Ya'ni ota shunaqa bo'lish kerak ekan. Demak, masalan, onasini urishyaptimi? Demak, ota onasini urishga yoki urishga yoki urishishga yoki so'kishga, demak, mumkin ekan degan tushuncha paydo bo'ladi. Yoki ona Ha, bola. Dadamni qilgan ishini qarang. Ko'chada gadoyga o'xshab pul so'rab yuribdi. Voydot. Yuring, biror narsa qilmasangiz bo'lmaydi hozir. Uyatga o'ldiradi hozir. Ko'chada ko'rsangiz ko'p tilanchiliklar yo mana shu odamlardan pul so'rab tilanchilik qilayotganlarni oldiga yaqinlashsangiz uni hidiga chidab bo'lmaydi. Ya'ni o'sha ichib olib turib ko'chada uyda qolib ketgan. Buni sababi asl mohiyati nima? Mana shu inson ham qachondir bir oilani ustuni bo'lgan. Mana shu illatga, ichkilikbozlikka berilib ketib o'z oilasidan, ishidan, do'stlaridan ayrilgandan keyin yakka o'zi qolib ketgan. Bu inson mana shu qashshoqlikni yo'liga o'tib bo'lgan o'zi. Qashshoqlikni yo'liga kelib bo'lgan. Endi bu insonni jamiyatga qaytarib olish uchun nima qilish kerak? Mana shu misollarni farzandlar tarbiyasiga namuna qilib ko'rsatish kerakki, ertaga mana shu bizning farzandlarimiz ham shu illatga berilib ketmasinlar. Chunki bu illat oxiri yomon oqibatlarga olib keladi. Yo qashshoqlik, yo o'limga sababchi bo'ladi. Shuning uchun mana shu farzandni tarbiyasida ham qiz bolami, o'g'il bolami o'zini bir oilani ustuniman degan erkak kishi mana shu narsalarga e'tibor berib, shu narsadan jirkanishi kerakki, jamiyatda asosiy ustuni, oilani muqaddasligini bilib turib, shu narsaga amal qilsa, maqsadga muvofiq bo'ladi. Organizm endi sustlashib ketdi. Shuni hisobiga tolerantlik pasayib ketishi yoki jismoniy qaramlik dedim. Endi asoratlar bergan, biz bilamiz, mana yuragida kardiomiopatiya, jigar sirrozi, bosh miyada har xil qon aylanish buzilishlari, insultlar bo'lishi yoki yurakda infarkt bo'lishi juda ham ko'p asoratlarga olib keladi. Eng yomon yana bir tomoni shaxs endi degradatsiyasi paydo bo'ladi. Inson insoniylikdan chiqish boshlanadi. Shuni hisobiga ana endi xudbinlashish, dag'allashishdan battari, ya'ni alkogol demensiyasi vujudga keladi. Alkogollik aql zaiflik kuchayib ketadi endi. Shuning uchun ham biz ko'pincha voy bu shuncha aqlli nima edi, qanaqa qilib uydagi narsalarni sotdi yoki arzimagan narsaga bitta o'sha bir butilka aroqqa berib yuboribdi deb nimaga? U chunki o'shani aqli, tushunishini pasaytirib tashladi. Mana shunga olib keladi. Mana bu narsa ma'naviy qadriyatlarni umuman hech qanaqa tan olmasliklarga olib keladi. Bu shaxsni degradatsiya, ya'ni parchalanishiga olib keladigan jarayonga olib keladi. Olimlar shu ichkilikbozlikni zararini hisoblab chiqqanlarida bir inson uchun 400 dan ortiq zarari bor ekan. Shularning oddiy misoli o'zimizni buyuk bir olimimiz, tib ilmining mashhur olimlaridan biri Abu Ali ibn Sino mana shu ichkilik haqida shunday bir hikmat keltirgan ekanlarki, sharob bu zaharlardan biridir degan ekanlar. Shu gapni o'zi yetadi. Chunki bu zahar degani insonni o'zini sog'lig'iga ham mana shu undan kelib chiqadigan ofatlariga ham mana shu narsaga inson o'zi mas'uldir. Yana bir nemis maqollaridan biri, inson qancha ko'p ichsa, salomatlik uchun deb ko'p ichsa, mana shu qabrga birinchi boradigan insonlardan biri bo'ldi. Ya'ni qancha inson ko'p ichsa, umri ham shunchalik tez zavol bo'lishi bunga yaqqol misoldir. Ana, dadasi. Sizga necha marta aytgandim, mana shu ichkilik bo'lsalik yaxshilik olib kelmaydi deb. Mana qarang, mazangiz qochib qoldi. Hammasi yaxshi bo'ladi.
Şu zor madanı taşıyındır ne için mert etkendim ha? Yani, o icanız doğru etse. Yedisi doktorlarına etkenden çıkmayayım ha. Davulanım hakır geçin. Davulanayım dedesin. Dede biz siz yamanlık davulanayım. Kuda kalsın siz gitersin. İçkilik bazlıkta davalaştı, biz kolla kuvvetleşmemiz gerekiyor. Sen kolinden geledi, onunla şans verişimiz gerekiyor. İpliysen, bu kasallık, bro başka kasal buladı, başka kasal buladı. Sen de bu kasallık, bunu tutatsa buladı, onunla şans veriş gerekiyor. Biz, aynı kısa şu, etrafdakiler, mahallem bir kasallarını bana bana apkeledi de, uzun apkegen, yani, bu adam bu miydi, bunu gapiga ishonmang deydi. Yani o üçün hem özü cevap verip koyadı. Bana sözavizmiz dedi. Yani birgelikte haramlik degen narsalar vajlanıp koygen boladı. Bulanı bimar sıfatı kudu çok kurup koygen boladı. Fakat şunaka dip koladı da. Uzgarsayam, vay kuzin unaka, yana okuldin mi? Nümege tentirab yürüpsen, koruyapsın mı? Hali özü uyakşı. Yana onu esletası de. Unaka maz. Birinci nabatta işanç. İkinci nabatta psikologik ulege madat buluş gerek. Ve üçüncü nabatta unge işançını kupaytarı verişimiz gerek. Şunda cemiyetke kaytargan bulamış. Akılda nafstan üstün tutuş gerek ki nafsımızı cila ulaşmamız gerek. Eğer ki biz kaçan ki nafsımızı cila ulaşırken biz bana şu özümüzü cemiyetteki urnumuzu ham topup yetuk bir insan bulup yetişimizge asas bulu aladdım öyleyimiz. Sizlerin ortalarınızda kine kudu rasad uçu, sizin berekeninizin uçur uçu, ailenizde nifak sal uçu, ortalarınızda dostluğunu yukatıp adavatını, düşmançılığını salıvçı nasıl? Bu bana şu arağ sebeple bularken. Arağını ise bizni bana yoldan uğradığın nerselerden, illetlerden sablanırken. Şunun için azizlerimiz, hemimiz bana şu musulmanımız mı? Bu nerselerden uzak buluyduk. Aziz dostlar, özünüz güvahı bulgeninizdik. İçkilik bozlik, her kandayı kişinin sağlığı putur yetkazı uçu. Ailelerini buzu uçu. Gelecek avlat sağlığı ziyan keltir uçu, zararlı afet. Şundayken, undan uzoqlashaylik. O'lchovli umrni farzandlarimiz davrasida shodumonlikda o'tkazaylik. Yana efir orqali uchrashguncha xayr, omon bo'ling.